Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling, hurmatli. Sizlarda холодильник lar bormi? Albatta bor. Eng kattasini ko'rsata olasizmi? Bo'ldi, yuring. Bu холодильник imiz Samsung brendidan bo'lib, agar buni bizdan muddatli to'lovga xarid qilsangiz, xohlasangiz chegirma bilan, xohlasangiz bonusi bilan xarid qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda bizda zavod narxida aksiyamiz boshlangan. Agar bu холодильник imiz muddatli to'lovga bonusi bilan xarid qilsangiz, siz 2 million so'mga tekinga yana nimadir olib ketsangiz bo'ladi. Agar chegirma bilan xarid qilsangiz, narxidan kattagina chegirma qilib beramiz. Sizga ma'qulmi холодильник imiz? Ha, albatta ma'qul. Bizda yetkazib berish xizmatlarimiz ham mutlaqo bepul. Ha, sizlarda yetkazib berish ham mavjudmi? Albatta, hurmatli mijoz, ma'qulmi, olasizmi? Bir aylanib kelay. Mayli. Sizda konditsionerlar ham bor, a? Albatta, yuring, ko'rsataman. Bu ham aksiyadami? Albatta, bu konditsionerimiz ham zavod narxida aksiyasiga tushgan, yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Buni ham xohlasangiz katta chegirma, xohlasangiz katta bonus bilan xarid qilsangiz bo'ladi. Ma'qulmi? Ha, menga ma'qul, juda ham yaxshi. Yana kelaman, a? Ha, mayli. Dilshoda, qara, mijozing keldi. Ey, bar olmay qarab yuboring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlardan холодильник va konditsionerlar ko'rgandan bularni olmoqchi edim. Nima qilish kerak bo'ladi? Yuring, rasmiylashtiramiz. Hop. Opajon, buyursin, yaxshi kunlaringizga ishlating. Rahmat. Singlim, oldim, rahmat. Oldingizmi? Ha, oldim, rahmat.